Mirzo Ulug'bek tumanidan нереальный narxiga tayyor uchastkani обзор iga kelganmiz. Turgan manzilim Qorasuv, ориентир Abayxon masjididan 200 metr kirganda bo'ladi, ya'ni bitta ориентир. Shundoq mahallamiz bo'yida Energy новостройка si qad rostlagan mahallamiz ko'rsanglar bo'ladi, tinch, eng элитный. Bu atrofimizda yerlar narxi eng kamida 50 mingdan 60 minggacha sotilinadi. Umumiy maydon 4,5 sotuvli, 4 xonali tayyor uchastkamizni har bir sotuvni sal kam yer hisobida gaplashib qo'yganmiz 53 mingdan. Bismillah, обзор boshlaymiz. Shu ko'rib turgan xonadoninglar yo'l qismimizda ozgina qiyali joylari bor, lekin парковка larda umuman muammo bo'lmaydi. 3-4 ta mashina bemalol sig'adi, o'zini электронный зарядчик larigacha qilib qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek, bir qavatli, o'zini зеленый zonasiga ega, umumiy 4 ta tayyor xonasi bor, котельный, isitish tizimlariga ega. Egalari 2 yil oldin tayyor o'zim uchun qurganman deb aytdilar. Летний, зимний oshxonalarga ega, hamma shart sharoitlari qilib qo'yilgan. Bunaqa variant har doim ham chiqavermaydi. Mirzo Ulug'bekda ham bunaqa narxga topish amri mahol. Tez ulgurib qolib baraka qiladigan joyi. Doimgidek video описание da egalar nomerini qoldiramiz. Tepasiga kelib o'zinglar ko'zinglar bilan amin bo'lib, sababchi bolalar nomidan bemalol barakasini qilsanglar bo'ladi. Don't stop.